Assalomu alaykum, hurmatli 1С 3.0 redaksiya dasturi foydalanuvchilari. Bugungi video darsimizning mavzusi 1С dasturini soliq servisi bilan qanday integratsiya qilish va hisob fakturalarini qanday yuklash va yuborish kerakligi to'g'risidagi mavzu bo'lib hisoblanadi. Integratsiya qilish parametrlarini sozlash uchun birinchi navbatda ЭДО bo'limidagi quyidagi servislardan "Настройка ЭДО криптография" servisining ichiga kiramiz va quyidagicha oyna shakllanadi. Ushbu shakllangan oynada "Подключиться" tugmasi bosiladi. Va pastda ko'rishimiz mumkin, quyidagicha komponent muvaffaqiyatli o'rnatilganligi to'g'risidagi xabarnoma shakllanadi. Va ushbu oynadan chiqamiz va qayta ЭДО bo'limiga kiramiz va yuqoridagi "Учетный запись ЭДО" ga kiramiz. Va quyidagicha oyna shakllanadi. Ushbu shakllangan oynada "Создать" tugmasi bosiladi. Operator qismidan "Показать все" tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli soliq servis operatorini tanlab qo'yishimiz mumkin va "Далее" tugmasi bosiladi. Организация qismidan esa o'zimizga kerakli tashkilotni tanlab qo'yishimiz mumkin. "Далее" tugmasini bosamiz. "Далее" tugmasini bosganimizdan so'ng tashkilot elektron kaliti ma'lumotlari chiqadi. Undagi ma'lumotlarda tashkilot elektron kalit parolini kiritishimiz kerak bo'ladi. Tashkilot elektron kalit ma'lumotlarini kiritganimizdan so'ng quyidagicha "Учетный запись успешно создан" yozuvi chiqadi va "Готов" tugmasini bosamiz. "Готов" tugmasini bosganimizdan so'ng quyidagi oyna shakllanadi. So'ng ushbu oynadan chiqamiz va qayta ЭДО bo'limiga kiramiz. Va yuqoridagi "Журнал электронных документов" bo'limiga kiramiz. Pastdagi "Настройка журнал" qismiga kiriladi va yuqoridagi "Текущий учетный запись" qatoridan o'zimizga kerakli operator учетный запись ni tanlab qo'yiladi va "Применить" tugmasi bosiladi. Va "Обновить" tugmasini bosganimizdan so'ng входящий, исходящий, ya'ni kiruvchi va chiquvchi счет fakturalar va boshqa hujjatlar shakllanadi. Bundan tashqari, ЭДО bo'limining yana bir parametri bilan tanishishimiz mumkin. Buning uchun ЭДО bo'limiga kiramiz va quyidagi "Настройка ЭДО криптография" bo'limiga kiramiz. So'ngra quyida ЭДО qismiga o'tamiz. ЭДО qismida quyida ko'rishimiz mumkin, "Основной учетный запись ЭДО" maydoni bor. Agar bizda bir nechta tashkilot va bir nechta учетный запись bo'ladigan bo'lsa, biz tashkilot hujjatlarini aniq bir учетный запись bo'yicha shakllantirmoqchi bo'lsak, quyidagi "Основной учетный запись ЭДО" maydoni to'ldiriladi. Buning uchun "Добавить" tugmasi bosiladi va kerakli tashkilot tanlanadi va "Учетный запись" qismida "Показать все" tugmasi bosilib, kerakli учетный запись tanlab qo'yiladi. Endi esa hisob fakturalarni soliq servisiga qanday yuborish kerakligi to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Buning uchun "Продажи" bo'limidagi "Реализация акт накладной" bo'limiga kiramiz va o'zimizga kerakli hujjatni tanlaymiz va hujjatga kirganimizdan so'ng ma'lumotlarni to'g'ri shakllantirgan holda pastdagi "Счет фактура" qismida "Выписать счет фактура" tugmasi bosiladi va bizda quyidagicha ko'k giperhavola shakllanadi. Ushbu giperhavolani ustiga bossak, quyidagicha maydon shakllanadi. Ushbu maydonda yuqorida ko'rishimiz mumkin, ЭДО tugmasi bor. ЭДО ni bosib, quyida "Отправить" tugmasini bosishimiz mumkin yoki "Создать электронный документ" tugmasini bosishimiz mumkin. "Отправить" tugmasini bosish orqali yaratgan hisob fakturamiz to'g'ridan to'g'ri soliq servis saytiga boradi. "Создать электронный документ" ni bosish orqali esa quyidagicha oyna shakllanadi. Ushbu oynada "Учетный запись" qismida o'zimizga kerakli учетный запись ni tanlashimiz mumkin va "Тип документ" qismida o'zimizga kerakli tipni tanlab olsak bo'ladi. Ma'lumotlarni to'g'ridan to'g'ri yubormoqchi bo'lsak, "Подписать и отправить" tugmasi bosiladi. Ma'lumotlarni qoralamaga saqlamoqchi bo'lsak, "Сохранить в черновиках", "Обновить черновик" tugmasi bosiladi.